Hech qachon fursatni kutib yashamang. Siz kutgan fursat siz o'ylaganday bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun har bir kuningizdan bir yaxshilik, o'zingizga biror nima olishga harakat qiling. 365 kun bu yil emas. Bu sizga imkoniyatdir. Har bir kunni imkoniyat deb biling. Tasavvur qiling. Siz universitetda imtihon topshirasiz va imtihonga bir kun qolgan va shunda bor bilimingizni shunga qaratasiz. Shu bir kunni imkoniyat deb bilasiz. Endi hamma kuningizni imkoniyat deb biling. Sizni qaysidir kun katta omad kutyapti. Buni siz bilmaysiz. Faqatgina Alloh taolo biladi xolos. Bor harakatingizni ishga soling. Axir siz harakat qilmasangiz, barokot qayerda bo'ladi? Eng qiyini birinchi qadamni tashlash. Shunchaki birinchi qadamni tashlang. Hissiyotlaringiz va yuragingizni shunga majbur qiling. Hech qachon ortga chekinmang. Ortga chekingan inson muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Tushuning, axir hayot siz uchun bir tekis davom etavermaydi. Hayotda to'siqlar albatta bo'ladi. Mana shu to'siqlarni yenggan insongina muvaffaqiyatga erisha oladi. Imkoniyatdan yaxshi foydalaning. Kayfu safo qil. Hayotda bir marta kelasan deganlarga ishonmang. Chunki oxiratga ham inson bir marta boradi. Yaxshi hayot faqat kayfu safo bilan bo'lmaydi. Harakat qilib muhtojlarga yordam berishga intiling. Men omadsizman demang. Men omadliman. Men albatta harakat qilsam, shu o'ylagan maqsadimga erishaman deb ayting. O'zingizni rivojlantirish uchun vaqt ajrating. Diqqatingizni qarating. Ijtimoiy tarmoqlarga chalg'imang. O'qishdan zavqlaning. Tushuning, nima qilsangiz ham avvalo o'zingiz uchun va o'zingiz uchun qilasiz. Shunday qilib, kechiktirishni to'xtating va chora ko'ring. Doimo yodda tuting. Imkonsiz narsani o'zi yo'q. Baxt bu kichik narsalarda. Agar chindan ham xohlasangiz, muvaffaqiyatga erishasiz. Muvaffaqiyatsizlik sizni kuchliroq qiladi. Siz hamma narsani bilib olishingiz mumkin. Har qanday muvaffaqiyat 99% mehnat va 1% iste'dodga asoslanadi. Erta turing, o'zingizni ehtiyot qiling, tasavvur qiling, kundalik tuting, sport bilan shug'ullaning, sog'lom ovqatlaning, fikrlar ijobiy bo'ladi. Rivojlaning, o'rganing, o'zingizga ishoning. Matnni Aziz Toshpolatov o'qidi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Thank you.